bo'shab ketar qoshlari, endi yoshmas ulg'aymoqda yoshlari. Hech oqmasin alam degan ko'z yoshlari. Opangizni yo'qlab turing singillar, hech bo'lmasa bir oyda bir dardlashing. Bolalikni eslab birga chaqchaqlashing. Opa singil bu dunyoda g'animat ekan. Opangizni yo'qlab turing jon singillar. Opajonim, mehribonim, sizni ko'rsam yurak bag'rim ezilar. Ko'zlaringiz, so'zlaringiz sog'inganda onajonim eslatar. Ko'ngli yarim yana o'ksib qolmasin, sog'inch yomon yuraklari yonmasin. Bu dunyoda armon bo'lib qolmasin. Opangizni yo'qlab ko'ring jon singillar. Xonadoni yashnab ketar borsangiz, mehr bilan bag'ringizga bossangiz. Hech tugamas ular. Keliko'mozni hamda mana shu chiroyli oilani tabriklash uchun Zilovla pozdravlение tashrif buyurganlar, marhamatlarni kutib olamiz. Jamiki odamlar xonadoniga baxt iqbol keltirsin bugungi oqshom. Achchiq tillarining dil zaboniga shakarbol keltirsin bugungi oqshom. Hali to'y ko'rmagan xonadonlarga ko'rkam tantana yo to'y bo'lsin ko'proq. Befarzand ayollar xonadoniga chaqaloq yig'isib yangrasin tezroq. Kecha arazlashib qolgan kelinlar kechirim so'rasin qaynonasidan. Munis va mo'tabar qaynonasini aslo kam ko'rmasin o'z onasidan. Jamiki odamlar xonadoniga baxt iqbol keltirsin bugungi oqshom deya. Avvalambor assalomu alaykum qadri baland otajonlarim. Assalomu alaykum mehri daryo onajonlarim. Assalomu alaykum go'zal to'fatli opa-yu singillarim, aka-yu ukajonlarimiz. Avvalambor bugungi muhabbat oqshomlaringiz muborak bo'lsin. Ikki muhabbat guruhchilarining visol oqshomlari bilan chin qalbimizdan samimiyona tabriklagan holatda, albatta biz hozir Gulroz to'yi qarsaklaringiz bilan shoista opajonimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat opajon, to'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. Azizlarim, bu faizli bazmgohga ikki muhabbat guruhchilariga Allohdan uzoq umr, baxtli, go'zal hayotlarni tilab qolamiz. Assalomu alaykum. Shoista otajonim, to'y muborak bo'lsin. Inshaalloh farzandaton eng baxtli oila, eng baxtli hayotlar asar kuni muborak bo'lsin bugun. Ushbu tabrikadan bo'g'dan kiyovdagi donalar aznominki bo'lsin deb tabrika yo'qshiri. Aznomin otajonim, mana shu memriz aznomi do'sto xoharo Nazira otajonim, Ma'bud otajonim,
Firuza oyidijonim, Saida oyidijonim, Zilola oyidijonim, Zarina oyidijonim va Mavjuda oyidijonim agar aminja boshiton marhamat desti yorashon naziktar meton to'yho muborak boshad. Shoista dugoni azizimon, judayam inson emas, samimiy, dilkushoz. Eng qiziqarli har yaktoboya har zamonda pursdamiston. Az ahvolamon, albatta az farzandakomon, az salomatyomon, judayam inson emas. Ma hurmat muqdim va az Xudoy mehribon pursimki, in do'stiyomon to aqibi umramoya anam xeyl bardamom shavad. Imroz yak ro'zi xursandiyam to'ya sar qildim. Albatta in to'y va osonini mehnatga ko'shim. Xo'jayinashon qatib qat-qati mehnat qildim. Mashaqqat boyadida imroz yak ro'zi xursandi to'y xushroq dida istodim. Xudoy mehribonam aynam ziyod rizakoba rasonat. Onugonumon, mon hamomon, judayam ahil. Mon ba hamay havasarish milyon. Mon baring dugona nesk to'ylar qildim. Chunki yaktovini sen mazmun nashvadigar allakay hafkas hashkas tepisar ve barafta mistot. Mon mehr oqibatomon anam xel azbaramon. Do'st kutagab nazanet. Xohar kutagab zanet kutag iltimos kardingdan. Xohari azizamon. Sog' salomat bo'shad, to'yho muborak bo'shad. Ko'p narsa kerak emas ayol zotiga. Bir chimda mehr dunyolarga teng. Gohida hazillashib bo'lsa ham boringga shukr onasidek. Ko'p narsa kerak emas ayol zotiga. U sizdan dunyolarni so'ramaydi. Qo'llarini tillolarga ko'mang. Faqat har kuni sizdan mehr kutadi. Ko'p narsa kerak emas ayol zotiga. Maylida gohida zahringiz soching, lekin hazillashib bo'lsa ham bir bor boringga shukr azizim deydi. Oyidijonim, to'yho muborak boshad. Az nomi xoharom guftam. Qabul muqdetin dunyodagi hamma xoharakon, to'darakon, dugonaho yerdiga ro'shaba va mehr oqibat boshlamda. Marhamat, vatanning do'stoy xushro. Onangizga o'xshab ketar qoshlar. Endi yoshmas ulg'aymoqda yoshlar. Hech olmasin alam degan ko'z yoshlar. Opangizni yo'qlab turing singillar. Hech bo'lmasa bir oyda bir dardlashing.